Assalomu alaykum. SCP Cargo'ga xush kelibsiz. Keling bugun SCP Cargo'dan ro'yxatdan o'tish jarayonini ko'rib chiqamiz. SCP Cargo'da 3 ta rol bor. Birinchi rol грузоперевозчик, грузовладелец va ekspeditor. Ekspeditorlar kimlar? Bu logistlar, dispetcherlar. Yuklar qidiradi, mashinalar qidiradi, yuklar joylaydi, mashinalar joylaydi. Registratsiya jarayoni etapma-etap ko'rib o'tamiz. Agar siz yangi kompaniya bo'lsangiz, kompaniya nomini kiritasiz, adres va telefon raqam majburiy emas. Agar sizning hamkasbingiz yoki kompaniyangiz oldin ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, SCP Cargo'ning sozlamalar bo'limidan SCP ID ni topgan holatda SCP ID ni kiritib va darhol kompaniyangiz ma'lumotlari chiqadi, shartlar bilan tanishasiz. Shartlarni qabul qilasiz va ro'yxatdan o'tasiz.